assalomu alaykum mening aziz bilimdon o'quvchilarim hozir darsimiz ikkinchi sinflarda matematika darsi bolajonlar matematika darsini har doimgidek shu kungacha o'tilgan mavzularni bir takrorlashdan boshlaymiz e'tibor bering bu yerda qushlar qafasda qiynalyapti biz qushlarni qafasdan chiqishiga yordam berishimiz kerak bunda bizni bilimimiz topqirligimiz yordamga ge keladi bolajonlar qushlarga yordam berishga tayyormisizlar buning uchun siz berilgan misollarni to'g'ri va tez bajarishingiz kerak uch yuz oltmish bilan o'ttizning yig'indisi to'g'ri uch yuz to'qson ikki yuz o'ttiz bilan o'ttizning ayirmasi to'g'ri bolajonlar bu ikki son edi mana yana bitta qushimizni ozod qildik endi ozod qilishimiz kerak bo'lgan yana bitta qushimiz turibdi buning uchun siz 290 bilan 40 ning ayirmasini topishingiz kerak bo'ladi qani o'ylab javob bering bolajonlar 290 bilan 40 ning ayirmasi qaysi son ekan barakalla bu 250 son edi ana endi daftarlarimizni ochib ruchkalarimiz bilan ekran qarshisiga yaqinroq kelamiz bolajonlar oldingi matematika darsida nazorat ishi yozgan edingiz to'g'rimi hozir nazorat ishini barchasini men sizga tahlil qilib bera olmayman chunki nazorat ishi bu har bir o'quvchining o'zini bilimi ko'nikmasi va malakasi asosida sinovdan o'tkaziladigan nazorat ishi bo'ladi shuning uchun siz uni o'zingiz yechishingiz kerak lekin shunday bo'lsada ayrimlari bilan tanishib chiqamiz demak birinchi topshiriqda shunday deyilgan xona birliklari yig'indisini son bilan ifodalang sizlarga 4 ta misol berilgan edi to'g'rimi birinchisi 400 qo'shilgan 70 qo'shilgan 5. bu yig'indining javobi 475 ga teng sizda ham shunday chiqdimi barakalla 100 lik bitta o'nlik va yettita birlikning yig'indisi to'qqiz yuz o'n yetti bolajonlar qolgan misollarni siz o'zingiz yechib yechgan javobingizni albatta ustozingizga yuborishingiz kerak endi ikkinchi topshiriqni tushuntirib beraman ikki yuz to'qson to'qqiz yuz yetmish ikki olti yuz uch bu sonlarning har birida qaytaraman har birida nechta yuzlik nechta o'nlik va nechta birlik bor demak 290 sonini olib qaraymiz bu sonda 2 ta yuzlik 9 ta o'nlik bor birliklar yo'q 972 sonida nechta yuzlik bor to'ppa to'g'ri 9 ta yuzlik bor 7 ta o'nlik va ikkita birlik bor so'nggi sonimiz 603. bu sonda nechta yuzlik nechta o'nlik va nechta birlik bor to'g'ri topdingiz bolajonlar bu sonda 6 ta yuzlik va 3 ta birlik bor demak nazorat ishimizning uchinchi topshirig'iga o'tamiz bu yerda masala berilgan edi to'g'rimi bolajonlar masala shartiga ko'ra oziq ovqat do'koniga 300 kg kartoshka olib kelindi birinchi kuni uning 3 dan 1 qismi ikkinchi kuni günü, birinchi kunda sotilgan kartoshkaning 2 dan 1 qismi qaytaraman bolajonlar dan 1 qismi sotildi do'konda yana necha kilogram kartoshka qolgan bu masalani yechishda bolajonlar siz bu masalaga qisqa shart yozasiz ya'ni berilish qismini albatta yozishingiz kerak bu masalamiz sal murakkabroq bu masalamizni javobini topish uchun ya'ni necha kilogram kartoshka qolganini topishimiz uchun biz birinchi kuni va ikkinchi kuni sotilgan kartoshkani bir biriga qo'shib uni dastlabki kartoshkaning massasidan ayirishimiz kerak lekin bizda birinchi kun ham ikkinchi kun ham ma'lum emas biz avval birinchi kunini va ikkinchi kunini topib olishimiz kerak birinchi va ikkinchi kuni ma'lum bo'lgachgina biz ularni bir biriga qo'sha olamiz demak mana shu amallardan so'ng bizning masalamizning javobi do'konda yana bir yuz ellik kilogramm kartoshka qolganligi ma'lum bo'ldi bolajonlar bu masalani berilishi va yechishni siz o'zingiz bajarishingiz kerak edi bajarib qo'ydingizmi sizlarda ham javobi 150 kg kartoshka qolganligi ma'lum bo'ldimi ma? barakalla demak siz bu topshiriqni juda ham a'lo darajada bajaribsiz 4 topshirig'imiz sonlarni taqqoslang edi demak sizlarga bir qancha sonlar berilgan albatta uch xonali sonlar va mana shu sonlarni qay biri katta qay biri kichkina ekanligini siz topib tegishlicha belgilarni qo'yishingiz kerak edi birinchi misolimizda to'rt yuz sakson sakkiz va besh yuz sonlarini taqqoslashimiz kerak uch xonali sonlarni taqqoslashda biz oldingi darslarda ham aytib o'tganmiz avval yuzliklar taqqoslanadi agar uning yuzliklari bir xil bo'lsa o'nliklarga o'tiladi agar sonlarni o'nliklari ham bir xil bo'lsa birliklar taqqoslanadi deb o'rganganmiz to'g'rimi bolajonlar xuddi mana shu qonun qoidaga tayangan holda sonlarimizni taqqoslaymiz bu yerda beshta tü. yuzlik turibdi chap tomonda to'rtta yuzlik turibdi tü. o'z o'zidan to'rtta yuzlikdan beshta yuzlik katta bo'lganligi bois to'rt yuz sakson sakkiz sonidan besh yuz soni katta xuddi mana shunga o'xshatib siz qolganlarini ham katta kichik belgilarni qo'yishingiz kerak albatta o'zingiz hech kimni yordamisiz mustaqil yozishingiz kerak bolajonlar chunki siz shu bugungacha o'tilgan bilimingiz malakangiz va ko'nikmangizni sinovdan o'tkazish vaqti keldi qani o'zingizni bilimlaringizni bir sinab ko'ringchi bolajonlar va oxirgi beshinchi topshiriq bu yerda sizlarga shakllar berilgan edi ya'ni beshta shakl mana shu shakllarning ichida nechta to'g'ri to'rtburchak borligini yozishingiz kerak bolajonlar qaytarib o'taman to'g'ri to'rtburchak to'rtburchak emas to'rtburchak bilan to'g'ri to'rtburchakning farqi bor to'g'rimi to'g'ri to'rtburchak bo'lishi uchun shaklimizning burchaklari to'g'ri burchak bo'lishi kerak birinchi shaklimiz ko'rib turganingizdek kvadrat demak u to'g'ri to'rtburchak bo'la oladi ikkinchi shaklimizning burchaklariga e'tibor bering bu yerda qarama qarshi burchaklar o'tmas burchakdan iborat demak u to'rtburchak bo'la oladi lekin to'g'ri to'rtburchak bo'la olmaydi uchinchi shaklimizda ham xuddi shunday bu shaklimiz to'rtburchak ham to'g'ri to'rtburchak ham bo'la olmaydi chunki bu shaklimiz beshburchak shaklning o'zida ko'rinib turibdi keyingisi to'rtburchak ya'ni to'g'ri to'rtburchak barakalla demak bu shakllarimizning ichida jami nechta to'g'ri to'rtburchak bor ekan to'g'ri ikkita to'g'ri to'rtburchak bor edi demak nazorat ishlarini biz qisman tekshirib o'tdik ana endi bolajonlar sizlar bilan bugun yangi mavzuni o'tish vaqti keldi bugungi mavzuyimiz ikki yuz o'ttiz hamda bir yuz oltmish sonlarining yig'indisi ko'rinishdagi misol va masalalar yechishda davom etamiz ekran qarshisiga yaqinroq o'tiring bolajonlar aks holda mavzuni tushunmasdan qolasiz hozirgi misolimizni daftaringizga yozishingiz shart emas bolajonlar buni yaxshilab tushunib olsangiz bo'lgani keyingi misollarni lekin yozasiz demak 184 betdagi birinchi misol bu yerda 230 bilan 160 ning yig'indisi tasvirlangan biz shu kungacha sizlar bilan uch xonali songa ikki xonali sonni qo'shish va ayirishni o'rgangan edik mana bugun mutlaq yangi mavzu uch xonali son bilan uch xonali sonni yig'indisini o'rganamiz demak mavzuni tushunishga tayyormisiz boshladik bolajonlar bu yerda birinchi qo'shiluvchi 230. 230 ni 200 hamda 30 ning yuz yig'indisi ko'rinishida tasvirlab olamiz ikkinchi qo'shiluvchimiz 160. 160 ni ham xuddi 230 singari 100 hamda 60 sonlarining yig'indisi ko'rinishida tasvirlab olamiz va barobardan so'ng mana shularni yozib yuzliklarni yuzliklarga o'nliklarni esa o'nliklarga qo'shamiz shundagina biz bu misolni qulayroq usulda ishlaymiz demak hammasini qo'shganimizda quyidagi ko'rinish hosil bo'ladi demak yuzliklar yuzliklarga qo'shilgan o'nliklar o'nliklarga qo'shilgan demak 3 ta yuzlikka 9 ta o'nlikni qo'shsak 390 soni hosil bo'lar ekan 230 bilan 160 ning yig'indisi esa 390 ekanligini bilib oldik bolajonlar mavzu tushunarli bo'lyaptimi ma? barakalla mana mavzuni ham tushunib oldingiz xullas bu mavzuni ishlashda misol va masalalarni yechishda siz albatta yuzliklarni yuzliklarga o'nliklarni esa o'nliklarga qo'shib olasiz ana endi ikkinchi misolni daftarimizga yozamiz bir yuz sakson beshinchi betni ochamiz bu misollarni yechish bilan bir qatorda uni albatta tushunib o'tishingiz kerak buni men sizlarga tushuntirib beraman demak misolni birinchisini sizlarga tushuntirib beraman qolganlarini siz o'zingiz mustaqil bajarishga harakat qilib ko'ring qani buni qay darajada uddasidan chiqar ekansiz 140 bilan 130 ning yig'indisi dastlabki misolimiz singari ishlaymiz 140 sonini 100 hamda 40 ning yig'indisi ko'rinishida tasvirlab olamiz 130 sonini esa 100 hamda 30 sonining yig'indisi ko'rinishida tasvirlab olamiz va quyidagi natijaga ega bo'lamiz demak barcha yuzliklar alohida guruhlarga ajratib qo'shib olinadi va barcha o'nliklar ham xuddi shunday ajratib qo'shib olinadi yuzliklarga yuzliklarni qo'shamiz bitta yuzlikka bitta yuzlikni qo'shsak ikkita yuzlik hosil bo'ladi 4 to'rtta o'nlik bilan 3 uchta o'nlikning yig'indisi esa 7 yettita o'nlikni tashkil etadi demak 2 ikkita yuzlik bilan yettita o'nlikning yig'indisi ikki yuz yetmish soni demak misolimizga qaytsak 140 bilan 130 ning yig'indisi 270 soni ekan tushunib oldingizmi bolajonlar demak siz berilgan barcha misolni albatta tarkibiy qismlarga ajratib oling xona qo'shiluvchilar yig'indisida tasvirlab oling ana o'shanda siz qiynalmasdan bu misollarni yechib olasiz demak keyingilarini tushuntirib beraman 260 bilan 120 ning yig'indisi albatta siz daftaringizga 260 bilan 120 ni xona qo'shiluvchilar sifatida ajratganingizni ko'rsatib o'ting demak yuzliklar yuzliklarga qo'shiladi o'nliklar o'nliklarga qo'shiladi natija uch yuz sakson sizlarda ham uch yuz sakson chiqdimi bolajonlar barakalla demak keyingi misolni ishlang ulguryapsizmi keyingi misolni ochaman tekshirib oling uch yuz qirq bilan ikki yuz ellikning yig'indisi bizda yuzliklar yuzliklarga o'nliklar o'nliklarga qo'shilgandan so'ng natija besh yuz to'qson chiqdi keyingi misol to'rt yuz yigirma bilan bir yuz yetmishning yig'indisi to'rtta yuzlikka bitta yuzlikni yig'indisini qo'shib o'nliklar ham alohida qo'shiladi hamda bu misolning javobi besh yuz to'qson chiqadi barakalla bilimdonlarim misollarni juda ham to'g'ri ishlayapsiz 560 bilan 230 ning yig'indisi albatta 560 ni xona qo'shiluvchilari yig'indisi ko'rinishida tasvirlab olamiz albatta 230 ni ham xona qo'shiluvchilari yig'indisi ko'rinishida tasvirlab olamiz va o'nliklarni o'nliklarga yuzliklarni yuzliklarga alohida gruppalab qo'shamiz shu natijalardan so'ng bu misolimizning natijasi 790 yuz to'qson ekanligi ma'lum bo'ldi sizlarda ham shunday son chiqdimi barakalla siz bu misollarni daftaringizga yozib oling ana endi bir yuz sakson o'tamiz masala shartini o'qib eshittiraman xo'jalikdan tegirmonga 240 kg bug'doy necha kilogram ekan to'g'ri 240 kg. 120 kg arpa olib kelindi tegirmonga hammasi bo'lib necha kilogram don keltirilgan demak masalamiz nechta amal bilan yechiladi to'g'ri bitta amal bilan bu masalamizda bolajonlar yechishdan avval biz masala nima haqida gap ketayotganligini bilishimiz kerak demak masalada bug'doy hamda arpa donlari haqida gap ketyapti bolajonlar siz bug'doy nima arpa nima buni judayam yaxshi bilsangiz kerak to'g'rimi bug'doy bu g'alladoshlar oilasiga mansub bu bug'doyni oldingi odamlar ham hozirgi odamlar ham ko'pgina mamlakatlarda ekib yetishtirishadi va undan siz bilan biz sevib iste'mol qiladigan turli xil pishiriqlar nonlar tayyorlanadi keyingi donimiz bu arpa arpa ham g'alladoshlar oilasiga mansub arpa bir va ko'p yillik o'tsimon o'simliklar turkumiga kiradi arpa nafaqat o'zbekistonda yevroosiyo va amerikada ham yetishtiriladi arpaning 30 ga yaqin turlari mavjud ekan mana dollarimiz haqida ma'lumotga ham ega bo'ldingiz ana endi masalamizni shartiga qaytamiz demak bizning masalamizda bug'doy 240 kg, arpa 120 kg olib kelingani ma'lum edi demak biz bu masalada jami necha kilogramm olib kelindi degan savolga javob berishimiz kerak edi demak jamini so'raganligi uchun biz bu misolni nima qilamiz bolajonlar qo'shish usuli bilan yechamiz barakalla ikki yuz bilan 120 ning yig'indisini dastlabki misollarimiz singari qulay usuldan foydalanib hisoblaymiz va natija 360 kg ekanligini bilib olamiz demak masalamizni javob qismini yozish fursati keldi javob hammasi bo'lib 360 kg don keltirilgan ulgurdingizmi yozishga barakalla ana endi 4 masalaga o'tsak ham bo'ladi to'rtinchi masaladagi shakllarga e'tibor bering bolajonlar shunday beshburchaklarni daftaringizga chizing demak birinchi beshburchagimizni qizil rang bilan ikkinchi beshburchagimizni yashil rang bilan bo'yab qo'yishni unutmang birinchi beshburchakda shunday bitta kesma o'tkazingki xohlagan joyingizdan o'ylab faqat kesma o'tkazganingizdan so'ng bitta uchburchak va bitta to'rtburchak hosil bo'lsin tushundingiz a demak bitta uchburchak va bitta to'rtburchak hosil bo'lsin ikkinchi beshburchagimizga shunday kesma o'tkazingki natijada ikkita to'rtburchak hosil bo'lsin to'rtburchak to'g'ri to'rtburchak emas adashtirmang bolajonlar o'tkazdingizmi demak siz bu chizmalarni tekshirib oling mana berilgan ikkita beshburchak demak kesmani biz mana bu yerdan o'tkizsak, natijada bitta uchburchak va bitta to'rtburchak hosil bo'ldi ikkinchi kesmada esa ikkita to'rtburchak ko'ndalang kesmiga teng qilib o'tkazamiz natijada bir ikki uch 4 tort. to'rtta burchak to'rtta tomoni bor shakl bu to'rtburchak deyiladi uning burchaklari hammasi to'g'ri bo'lishi shart emas agar hamma burchaklari mana bu shaklga o'xshab to'g'ri bo'lsa bu to'g'ri to'rtburchak hisoblanadi bizdan esa to'rtburchak so'ralgan daftaringizga bu chizmalarni chizib qo'ying barakalla bolajonlar ana endi beshinchi misolga qaytamiz qarang qanday qiziqarli misol ekan a sonlarni xona qo'shiluvchilari yig'indisi ko'rinishida yozing bu misollarni oldingi darslarda ham qiziqib qı ishlagansiz to'g'rimi demak sonlarni o'qiyman 243 yuz qirq uch bir yuz yetmish besh besh yuz sakson olti sakkiz yuz to'qson bir va so'nggi raqam yetti bir harakat qiling bolajonlar xona qo'shiluvchilar yig'indisi ko'rinishida qanday yoziladi bu misollar yozdingizmi keling tekshiramiz demak ikki yuz qirq uch sonida ikkita yuzlik to'rtta o'nlik va uchta birlik bor bir yuz yetmish sonida esa nechta yuzlik bor to'g'ri bitta yuzlik yettita o'nlik va 5 beshta birlik bor 586 yuz soni sizda ham shunday natija chiqdimi bolajonlar barakalla sakkiz yuz soni bu yerda 8 ta yuzlik bor o'nliklar nechta to'g'ri işte? 9 ta. birliklar esa bitta 998 sonini tekshirib oling va nihoyat 794 sonini ham tekshirib oling sizlar ham xona qo'shiluvchilar yig'indisi ko'rinishida xuddi shunday yozgan bo'lsangiz juda ham to'g'ri ishlagansiz barakalla bolajonlar zerikib qolmadingizmi hozir sizlarga ajoyib matematikadan jumboq o'rgataman Juda ham qiziqarli bu jumboq chunki bu jumboqni qı siz qiziqib bajarasiz va natijada hayron qolasiz nega bunday deyayotganligimni jumboqning so'ngida bilib olasiz ekran qarshisiga yaqinroq o'tiring albatta o'zingiz bilan birga ruchka va boshqa keraksizroq daftaringizni tayyorlab oling chunki bunda sizni miyangiz judayam ko'p ishlashi mumkin tayyormisiz boshladik bolajonlar o'zingiz ichingizda biror son o'ylang biz uch xonali sonlargacha o'rganganmiz keling qiynalmayman desangiz birdan boshlab o'ngacha sonni o'ylasangiz ham bo'ladi o'yladingizmi uni hech kimga aytmang faqat o'zingiz biling va yaxshilab eslab qoling shu sonni o'yladingiz a barakalla shu o'ylagan soningizni ikkiga ko'paytiring ko'paytirdingizmi qandaydir natija chiqdimi ana endi o'sha natijaga 8 sonini Qoş nati qo'shing Qo'shdingiz qo'shdingiza barakalla xuddi shu natijani 8 ni qo'shganingizdan so'ng albatta 2 ga bo'ling Bo'ldingiz-a? ana endi siz chiqqan natijadan avvalgi o'ylagan soningizni ya'ni nechi son o'ylagan edingiz shuni ayring man bejizga yaxshilab eslab qoling deganim yo'q edi o'ylagan soningizni natijadan ayiring ayirdingizmi bolajonlar bu misolingizni javobi to'rt soni chiqdi to'g'rimi qoyil qoldingizmi haqiqatan ham jumboq ekanmi mana agar siz berilgan sonni to'g'ri o'ylab amallar ketma ketligini men o'ylaganimdek men aytganimdek to'g'ri bajarsangiz sizda natija to'rt chiqdi mana bu bizning matematika jumbog'imiz edi ozgina dam oldingizmi bolajonlar kelinglar darsimizga qaytamiz ana endi uyga vazifa berish vaqti ham kelib qolibdi kitobimiz bir yuz sakson beshinchi betini ochamiz va oltinchi yettinchi misol masalalari bilan yaxshilab tanishamiz oltinchi misolda shunday sonlar qo'yingki tenglik va tengsizliklar to'g'ri bo'lsin demak siz kataklar o'rniga shunday sonlar qo'yishingiz kerak natijada tenglik va tengsizliklar to'g'ri chiqishi kerak demak birinchisi ellik millimetr necha santimetr to'g'ri ellik mm bu 5 santimetr bolajonlar qolgan misollarni qani bir o'zingiz hisoblab yechib ko'ringchi men o'ylaymanki siz bu misollarni qiynalmasdan yechasiz chunki bugungi mavzuni judayam yaxshi tushundingiz to'g'rimi yettinchi masala novvoyxonada bir kunda 150 dona shirmoy non va bir yuz yigirmata patir non yopildi novvoyxonada hammasi bo'lib necha dona non yopilgan bu masalamiz dastlabki ishlagan masalamiz bilan bir xil ekan faqatgina bu yerda non haqida gap ketyapti demak siz barcha nonlarni qancha yopilganini topishingiz uchun berilgan sonlarni bir yuz ellik va bir yuz yigirmaning yig'indisini topishingiz kerak bo'ladi albatta masalamizga qisqa shart yozishni unutmaymiz va yechilishini yozamiz undan so'nggina berilgan masalamizni javobini beramiz tushundingiza bolajonlar rahmat agar bugungi dars sizlarga yoqqan bo'lsa men keyingi darsgacha sizlar bilan xayrlashaman xayr bolajonlar sog' omon bo'ling